Menga velosipedingiz kerak. Shunda kattasi ham ishlaydi. Odamlar o'lyapti, tushunyapsanmi? Bu hammani qutqarib qoladi. Ozroq matohingni ko'zimdan yo'qot. Dada, Ko'zimdan yo'qot dedim. Bema'ni ishlarni yig'ishtir endi. Menga velosipedingiz kerak. Shunda elektr ishlab chiqaramiz. Elektr yordamida esa suv chiqaramiz. Ovozingni o'chir. Hozir meni tushunmayapsiz, lekin eplashimga ko'zim yetyapti. Qani, bu yoqqa kelgin. Dada! Bugundan boshlab men bilan Dada! erta tongda turasan. To'g'ri dalaga kelib, menga yordamlashasan. Maktabni esingdan chiqar. Xonaga qadam bosa ko'rma. Shunaqa ahmoqona ishlarga vaqt sarflab yurganingni boshqa ko'rmay.